Yaxshisan, ichmaysan. Ha, yaxshiroq urishlaring, bir-biringni go'shtingni ye. Yirtaman. Uchta o'g'il tuqqandan ko'ra bitta qiz tuqqanimda qo'limdan hamma ishimni olardi, mehribon bo'lardi. O'zi mani mazam yo'q. Bittang yordam beray demaysan a? Ha mayli, kim uy ishlarini qilsa telefon olib beraman deguvdim-da. Ha? Mana men qilaman hamma ishlarni. Sizlar o'ynaveringlar, xo'p? Tak, sen uylarni supurasan, sen pollarni artasan, sen ungacha ovqat qilib turasan, ungacha sen kirlarni yuvasan. Siz o'zingiz. Nima man? Ya, siz boshqachasiz aka, boringizga shukur. Ha, yaxshi. Sen nimaga o'qrayapsan? Yo'q, ko'ylagingiz kir bo'libdi. Kir yuvish sizni ko'ylagingizdan boshlayman. Yechib bering. Ey, so'taqo'zilar. Qaravorlaring, ish bor. Nima bo'lyapti bu yerda? Davay, yaxshilab. Oy, oyi og'rish qildimda o'shaning uchun oyog'im og'rib qoldi. Akangga qarasalaring bo'lmaydimi? Qiynalib ketibdi bechora. Rosa kuydirdi ikkalasi. Salla bo'lmadilaring. Baribir katta o'g'il boshqacha. Yur telefon olib beraman. Oyi, og'ir ekan. Ha, palakat kap-katta ho'kizdek bola bo'lib, bitta ishni eplolmaysan, tur o'rningdan olib borib ko'chaga ketib. Kecha Toshkentga borgandim, mana shuni oldim mana. Oyi, nima haqda gaplashyapsizlar? Hey, mushtday keladigan yosh bola kattalarning gapiga aralashmaydi. Gap poylama. Men katta bo'lamanmi, yosh bo'lamanmi? Oyi qalay yarashibdimi? Voy, shunaqa ham chiroyli siqsirday bola tug'amanmi? Voy, juda yarashib ketdi-ya. Tup-tup ko'z tegmasini. Oyi, daraxtdan yiqilib tushdim. Voy, o'lmasam. Nima yurish bu? Voy, shunaqa ham beo'xshov xunuk bola tug'amanmi? Ha, jasadingga qarab turishingga qarasan. Ha, parazit, parazit. Chiroyli bo'lamanmi, xunuk bo'lamanmi? Oyi, bo'ldi, mollarni tagini tozalab qo'ydim. Ha, yasha, o'zing tuppa tuzuk gap tushunadigan aqlligina bolasan-ku. Qani endiki, birga ovqatlanamiz bolam. Qara bolam, guruch, kartoshka, sabzi olib kelasan-da 1 kilo makaron ham qo'shib olgin, xo'pmi? Ha, xo'p, xo'p. Oyi, karam, baqlajon, gugurt dudingizmi? E sen qanaqa gap tushunmaydigan tupoy esar dovdir tovuq miya bolasan a? Ha, turishing qursin sani. Yo'qola. Duguduq, duguduq, duguduq. Voy ey. Shunaqa ham shumtaka qitmir bola bo'ladi. Mana nima yurish bu a? E, o't monetga. E, ketingda qurting bormi? Qisib yursang bo'lmaydimi? Voy shunaqa ham latta lapashang o'sar bola bo'ladimi? O'zingdan kichkina boladan yig'lab kaltak yeb yuribsanmi? E, o'g'il bola degan tovonidan o't chaqnab sho'x bo'lib yurish kerak. Voy qarashandagi sho'xlik. Ha, urib o'ldiraymisan bolani ya? E, qanaqa bola bo'ling o'zi? Yoshligim, yoshligim mening yoshligim. Bolajonlarim, bugun uyga nozik mehmonlarimiz keladi. Sizlar mehmonlarni oldi to'polon qilmay xonanglarda o'ynab o'tiringlar. Maylimi o'g'lim? Xo'p. Uy mehmon bola, yur senga o'yinchoqlarni ko'rsataman. Yo'q, davay, davay. Xush kelibsizlar, choydan oling. Qo'y, da, bu mushukmi? Voy, mushugimiz yo'q edi-yu. Qani? Lan, lan. Oyi, uyimizdan oyoq hidi chiqyapti. Oyog'ingizni yuvaling dedim sizga. Voy, e'tibor bermanglar. Bo'ladi. Asallarim, xonalaringga boringlar. Olmayman. Voy, bunaqa qiliqlar umuman yo'q edi-ya. Sizlar o'tira turinglar. Men hozir. Mayka qaralaring, mehmonlarni oldida sharmanda qildilar. Mehmonlar ketsin, keyin beraman. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Anaqa, qachon ketasizlar? Nimaga? Oyim mehmonlar kelsa yeysizlar dedilar, deb bulardan. Bolam, oshxonada bor-ku. Voy, o'rgilay. Aytgancha ko'zingizga nima qildi? Voy, eshikka qisib oldim-da. Aldayaptilar, kecha adam urdilar. Bolam. San et. Oyi, ana mehmon bola boru, tilla soatingizni tualetga tashlab yubordi. Voy, voy, tilla soat deydimi? Tilla soatimmi? Ha, mayli. Boshqasini olamiz. Voy, bolajon. Konfet yeysanmi? Rahmat. Bo'ladi. Oyi, tez yordam qanaqa qilib chaqiradi? Ha, nimaga? Anaqa mehmon bola bilan urushib qoldik-da. Bola bola bilan urushadi-da. Tezroq chaqirmasak qon to'xtamayapti, keyin nafas ham olmayapti. Voy, qon deysanmi? Voy. Sardor! Sen zo'rmandan uying bormi? A, hozir dadang kelsin urib oyog'ingni sindirar. Tezda uyga yur. Tezda oldimga tush. Bola bo'lmay ketgur shom bo'ldi. Ot, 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 ey, ot. Menga qarasan bola, nimaga qirqi chiqmagan kelindek uyda tuxum bosib o'tiribsan? A, bundoq ko'chaga chiq. Shom bo'ldi, o'rtoqlaring bilan birga o'ynamaysanmi? Ha, mana o'ynayapman-u. Ergash, leska o't, leska. Ey, nima o'ynayapsan? O'ynasak bo'ladi, Qo'rqinchli gapiring. Ha, eshak menda o'ynaylik. O'rtaga tushar o'ynaylik. Bo'lmaydi. Daga-daga o'ynaylik. Давай, давай, ketdik. Ha. Tu, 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 tu. Men seni otdim-u, nega o'lmading? Menga tekkani yo'q, man etimni o'tib ketdi, mana unga tegdi. Давай, давай, ot, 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 ot. Bu o'tmasa Sardor o'z sanga ishonib komandaga oladi. Pulim yo'q mani, o'zing to'laysan. Men bilmayman, yaxshi o'yin ko'rsatib berdim. Mana men 5 ta chiqdim. Men ham 5 ta tutdim. Ketdik, bo'ldi. Sen birinchi. Yo'q, sen ot. Ha, bo'pti. Qo'lim og'riyapti-da, shunga uzoqqa otolmadim. O? Voy! A, nima bo'ldi? Endi nima deysan, yutqizib qo'ydim-da endi. 100 dollar ber. Urra! Bugun maktabga kiyim olamiz. O'chir, molga o'xshab bo'shalib ketmasin, hammang qisib yurlaring. O'zim bilib bilib narsangni olaman, eshitdingmi? Qani yur, oldimga tush. Viy, zo'r ekan a. Pichan sochingga o't tushsin. Ikkalangga bitta sumka yetadi. Sen ertalab borsin, sen обедdan keyin borasan. Sen maktabdan kelib bunga sumkangni bersin, bu maktabga ketadi обедdan keyin. Eshitdingmi? Ha, uka. Mana tuflingiz nechi pul ekan? 280 ming opa. Shu-ya. 30 ming beraman, berasizmi? Voy singlim, mana shu oq ko'ylaklaringizni qora yoqaliklardan yo'qmi? Nega edi singlim? Ha, mana uchalasi pastda oppoq yoqani yag'ir qilib keladi, o'shanga qora yoqani qidirayotgandim. Ha, bulardanmi? Ertalab tugagandi-da. Ha, bo'lar ekan. Ye, oyi sharmanda qilma. Tavba, mana uningiz nechi pul? Oyi, menga ham nimadir olib bering. Voy bolam, sen birinchi sinfsan-ku, senga o'zlari hamma narsani beradi maktabdan, bolam. Oyi, qornimiz ochqab ketdi. Biluvdim shunaqa deyishlaring. Qani uchalangan bu yoqqa kelaring. Kelinglar, kelinglar. Qani, qani. Och. Shunaqa deyishlaringni bilib, uydan non bilan choy olgandim. Tez-tez yeb ollaring, bo'la qollaring. Aka, ayam qachon chiqadi? Bilmadim, o'zlariga kiyim qarab yuribdilar. 3 soatdan beri kutib o'tiribmiz. Tez-tez yurlaring, ammam buzog'iga o'xshamasdan. Shu narsa olib bermadingiz. Nima? Olib bermadingiz. O'chir, kul, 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 kul. Hamma qarab turibdi, tishingni oqini ko'rsatib kul. Domingga chiqarma. Yoshligim, yoshligim mening yoshligim. O'chiraman sen qiz bolaga o'xshab yig'lamasdan. Ey, chil qo'zi qaysi biring? Man nima edi? Ha, sani kuching ko'payib qoldimi, ha? O'g'limni qorniga tepibsan, ko'ylagini yirtibsan. Ha, qani bu yoqqa kelgin. Jim tur, qimirlamasdan tur. Ursanam, ur, ha, ur. Qorniga tep, tizzalab deb qorniga. Menga qara, kecha she'ring esingdami? Maktabga bormayman. Voy, ha nima bo'ldi bolajonim? Menga qarang, muallim opasi, nimaga o'g'limni Feruza bilan o'tqizdirib qo'ydingiz? Voy, nima bo'pti? Yaxshi qiz u, yaxshi o'qiydi. Ey, boshida bitta bor ekan, bitliqi qiz ekan. Sarvinoz bilan o'tqizdiring. O'g'lim o'tirmayman deyapti. Laylak. Tuxum. Voy, menga qara, qaysi biring o'g'lim o'ynatmayapsan, ha? O'zi meni sochimdan tortdi. Menga ham so'kindi. Qaysi biri o'ynatmadi? Ha, bo'ldi, tushunarli. Qani yur. Bu ham o'ynaydi. Qani bo'l, eshak bo'l. Sakra ustidan. Bo'l. Bo'pti, oyi. To'xta bolam, to'xta. Ustingga mana uni kiyib ol. Ya kiydim-u. Yo'q, sovuq bo'ladi. Bolaga yoz yo'q, qishda qalin kiyinish kerak. Tushundingmi? Ma, shular. Shapkalaringni ham kiyib olgin. Sovuqni qaragin. Ana. Bo'ldi. Nonni o'zing yegin, tag'in o'rtoqlaringga berib yubormagin, eshitdingmi? Bo'pti, men gapga ketyapman. Yaxshi o'tiringlar. Men ham boraman. Men xotinlar bilan gap yegani ketyapman. Senga nima bor u yerda? Boraman. Ey, sen bola ham yomon jonimga tegding-da lekin. Voy bolam, bilmay gapirib qo'yibman.